Yaramas. Basharang qursin seni. Nimaga uryapsiz? Bu senga kam. Haydovchi shu yerda. Tezgina ofisga borib kelaman, xo'p? Tezroq qayting. Aksiga olib, afzalam yo'q. Nima qilyapsan? Nimaga meni kompyuterimni tityapsan? Hujjatlarni Sodiq Turg'unovичning xonasiga olib kirib bering. Men o'sha yerda bo'laman. Lekin Sodiq Turg'unovich xonamga hech kimni kiritmaylar deganlar. O'g'ling ahmoqlik qilib, unga bizni tutib berdi. Chaqirtirdingizmi? Oy xudoyim-ey. Chol pullarni qayerga bekitganini bila olmayapman. Chol kechadan beri ishga chiqmayotgan ekan. Cholni xonasiga nazokat ko'chib o'tibdi. Aytgan va'dasini ustidan chiqibdi-da. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Bu ana bu yerda xorijlik mehmon o'tiribdi. Ko'rdingiz-a? Aha. O'zbek tilini ham, rus tilini ham bilmas ekan. Faqat ingliz tilida gaplashar ekan. Shunga sen qaragin, men tushunmayapman. Ingliz tilini bilarding-a? Ha, bilaman. Yaqinda IELTS olmoqchiman. O'zi shunga ishlayapman, xalqaro sertifikat olish uchun. Ha. Kiyimini almashtirib chiqib, qaragin shularga. Aha, xo'p. Bo'pti. Buvim yana o'sha yomon xotinikiga ketib qoptilar. Zo'rg'a uyga olib keldik. Ko'rdingmi? U bo'yini boshini aylantirib qo'ygan. O'zi qayerda ekan? Mahallasidagi kafeda ishlayotganmish. Dadamdan eshitib qoldim. Polartib yurgandir-da. Bilmadim. Yur. Borib ko'rib kelamiz. Mazza qilib ustidan qotib kelamiz. Mayli, borsak boraveramiz. Baribir bekorchi bo'lsam. Ha, anomalani ham hal qilib kelarding. Qaysi? Homiladorligini aytyapman. Ha, u ham bora. Ketdikmi? Ketdik. Bo'pti.